matematika kasbiga chuqurlashdi azgina mana misol uchun bitta apkreka qildingiz bitta mashinani. Nech pul turadi? Men reklama beruvchiman. 800 mingdan boshlanadi. Oyiga. Oyiga. Bitta mashinani ikkita tomoni, yuk mashinasini deydik. A billboard nech pul turadi hozir ko'chada? Billboard 1.5 million turadi. Ha. Nima men mashinaga nima qilib kerak? Kerak kerak. Shunaqa. 800 mingga biz ikkita tomonni beramiz. Billboard statistik, ya'ni bitta joy turadi. Billboardni ko'radigan unikal pulzvetil, unikal odam juda kam. Ya'ni bitta joy turgani uchun o'sha nuqtadan o'tib qaytadigan odamlar juda ko'p. O'lchaganmisiz? Masalan, billboardni nechta odam ko'radi, i mashinangizni nechta odam ko'radi? Billboardni nechta odam ko'rishini yo'q, biz o'lchamaganmiz, lekin mashinani o'lchaganmiz. Xo'p. Mashinani bir kunlik pakazi 20-25 mingta. Yani bitta mashinani 20-25 mingta odam ko'radi. Hisoblayman, yodamasiz. Bemalol. 20 mingta odam ko'radi bitta mashinani. Bitta mashinani, ha. Ha, oyiga 30 kunga ko'paytiramiz, 600 mingta. 600 mingta odam ko'radi. Bu degani 800 mingni va 600 mingga bo'lamanmi? To'ppa-to'g'ri. Bitta odamniki 1-3 so'm. 1-3 so'm. Mana shu narsani doim reklama berishda keltiramiz, o'zimiz buni fishka qilib ishlatamiz, rostdan ham bizda SPM, o'sha har mingta ko'rinishga, pokazga tushadigan narxi SPM deyishadi. Bizda bor yo'g'i 1.5 so'm deymiz. 1.5 so'm. Mana uzoq 2 so'm ham deng. Bu rekord darajadagi arzon narx sanaladi. Ya'ni O'zbekistonda hech qaysi kanalda bunaqa qiymat yo'q. Ha? Google'da nech bor? Endi digital bilan to'g'ri solishtirmaganmiz, faqat narxchi bilan solishtiramiz. Hamma bilan solishtirishingiz kerak. Albatta, albatta. Google bilan solishtiramiz. Chunki menga farqi yo'q, hatto men mijoz sotib kelaman. Lekin menimcha o'sha digitaldagi eng arzon narxlar bilan baravar bo'lsa kerak pachti, chunki digitalda arzon bo'lsa, lekin digitalda ham unikal bo'lsa bo'lmaydi. Bizda ko'proq unikal bo'ladi. Mana ham sochim, men bitta reklama qilsam, bitta 100 dollar pul ishlatsam, 100 dollar nech pul bo'ladi? Sochim 1 300 ming ishlatsam, menda 10 mingta promotor qila olamanda. Bu degani bo'lamiz 10 ming. Menda 130 mingga tushyaptimi? 130 so'mga tushdi. 130 so'mga tushdi. 130 so'mga ko'rdingiz. Mening bir qimmat ro'chi. Sizga 100 barobar qimmat tushdi. Ha. Meniki 1 so'm 30 tenga tushdi. Zo'r matematika. Biz rekordni neski deb doim aytamiz, chunki bu narsani o'zi test qilib ko'rishimizdan oldin, mana biz bu biznes boshlashdan oldin qiziqib ko'rganman. Kim qo'rqmish? Sanoqli joyda, davlatlarda qilishadi buni. Eng ko'p qilishayotgan joy Amerikada ikkita mashhur kompaniya bor, qilishyapti.